Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari. Tojikiston Qirg'iziston chegarasida otishma boshlandi. Janjal kecha 28 aprel kuni Tojikiston va Qirg'iziston chegarasida boshlangan. Chegaradagi qishloqlar aholisi o'rtasidagi janjal Galavnoy suv taqsimlash punktida boshlangan. To'qnashuv ishtirokchilari bir-birlariga tosh otgani, bir necha marotaba o'q uzilgani va umumiy 11 kishi jarohatlangani aytilmoqda. Tomonlar nizo kelib chiqishida bir-birlarini ayblashmoqda. Prezident ma'muriyati joylashgan Qirg'iziston hukumati oldida Qirg'iz-Tojik chegarasidagi muammolarni hal qilishni talab qilgan aholi mitingga yig'ildi. Bishkekdagi hukumat binosi oldidagi miting asta-sekin avj olmoqda. Taxminan 200 kishi allaqachon yig'ilgan. Odamlar rasmiylardan Tojikiston bilan chegaradagi vaziyatni hal qilishni talab qilmoqda. Tojikiston tomoni ataylab chegarada mojaro keltirib chiqardi deb bayonot berdi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati. Ajablanarlisi shundaki, Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara qo'shinlari rahbariyati Galavnoy suv taqsimlash qurilmasining qurilishi Qirg'iziston SSR tomonidan amalga oshirilganligi to'g'risida tarixiy faktlarni bilmaydi, deyiladi bayonotda. Assalomu alaykum hurmatli musofirda yurgan aziz hamyurtlarimiz. Sizda soch to'kilishi yoki soqol to'kilishi yoki chiqmasligi muammosi bo'lsa, biz sizga 100% ishonchli minoxidil preparatini tavsiya qilamiz. Semirmoqchi bo'lsangiz, samimiy vositalarimiz ham bor. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamlarga telefon qiling yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali bog'lanishingiz ham mumkin. Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlarimiz bor. Dostavkamiz metrogacha mana shu kanal nomidan chiqqanlarga absolyutni tekin. Mobodo bergan preparatlarimiz sizga effekt bermasa 100% pulingizni qaytarib beramiz. Tanlovda yana bir bor adashmang. Qirg'iziston Respublikasi chegara xizmati jarohat olgan tinch aholi uchun tojik tomonini javobgar qildi. Qirg'iziston tomoni kelishmovchiliklarni faqat muzokaralar yo'li bilan hal qilishga undadi. Pastda otishma bo'lmoqda. Odamlar esa tomga chiqib olib, xuddi boyovoy kino ko'rayotgandek kulishib tomosha qilib o'tirishibdi. Holat haqida hozircha rasmiylar munosabat bildirmagan. Har ikkala davlat rasmiylari nizoning kelib chiqishida bir-birini ayblamoqda. Qirg'iz-tojik janjaliga Batken viloyatining Ko'ktosh qishlog'idagi Galavnoy suv taqsimlash punkti yonidagi elektr ustuniga video kameralar o'rnatishni boshlagandan so'ng Qirg'iziston tomoni kameralarni olib tashlashni talab qilgani sabab bo'lgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Qirg'iziston, Tojikiston chegarasidagi otishma yuzasidan bayonot bilan chiqdi. Biz tomonlarni to'qnashuvlarni darhol to'xtatishga, vaziyatni barqarorlashtirish bo'yicha choralarni ko'rishga va ziddiyatning yanada ortishiga olib kelishi mumkin bo'lgan harakatlardan tiyilishga chaqiramiz, deyiladi bayonotda. Qirg'iziston hukumati Tojikiston bilan chegaradagi mojaro zonasidan 400 dan ortiq mahalliy aholini evakuatsiya qildi. Ular maktablarga vaqtincha joylashtirdilar. Namoyishchilar oldiga Jo'qorg'i Kengash spikeri Talant Mamitov chiqdi. Mojaroni hal qilish uchun hukumat va parlament tomonidan qanday choralar ko'rilishi haqida ma'lumot berdi. Uning so'zlariga ko'ra, u ba'zi fikrlarni ayta olmaydi, chunki maxfiy ma'lumotlar mavjud. Qirg'iziston va Tojikiston bugun soat 20:00 Toshkent vaqti bilan 22:00 dan boshlab o't ochishni to'xtatishga va harbiy kuchlarni avval joylashtirilgan joylarga olib chiqishga kelishib oldilar, deb xabar qildi Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi.